Tabiiyki, hayotimizda ayol kishini quvvatini, energiyasini yo'q qiladigan unsurlar ham mavjud. Bu unsurlar nimalardan iborat? Birinchi navbatda ayol kishi agar ota-onasidan juda xafagarchiligi, alamzadaligi kuchli bo'lsa, u ayolga energiya kirib kelishi juda ham past bo'lar ekan. Energiya oqimi shunaqa past vibratsiyada, past to'lqinda kirib kelar ekan. Sababi o'sha ayolni butun diqqati ota-onadan alamzadalik, ota-onadan xafagarchiliklar bo'lar ekan. Dinimizda ham aytiladi, agar ota-onangdan xafa bo'lsang, seni duolaring qabul bo'lishi juda ham qiyin dedi, yoki seni niyatlaring, orzularing amalga oshishi qiyin deb ham bejizga aytilmagan. Ikkinchi navbatdagi ayol kishining kibri. Ayol kishining kibri, mag'rurligi oshib ketsa hayotda, unga energiya kirishi ham juda ham qiyin bo'ladi. Ayol kishi kuch ola olmaydi hayotda. Chunki sababi u hayotida o'zini obro'sini, o'zini mansabini deb ko'p vaziyatlardan voz kechadi. Masalan, siz juda ham marojni yegisi kelyapti, muzqaymoq yegisi kelyapti, lekin kibringiz yo'q. Odamlar ichida muzqaymoq yeyishga ruxsat bermayman deb ichingizda aytib turadi. Ikkita odam kurashadi. Bu narsa o'sha kurashadigan odam kibr bo'ladi. Kibringiz sizni hayotda juda ham baxtli bo'lishingizga, mazza qilib o'sha vaziyatdan rohatlanishingizga ko'p vaziyatlarda yo'l qo'ymaydi. Ba'zi paytda turmush o'rtog'ingizga yaxshi gapirgingiz keladi, sevgingizni izhor qilgingiz keladi, lekin shu kibringiz yo'q, hozir muhabbatimni ko'rsatib qo'ysam, taltayib ketishi mumkin, o'zidan ketib qolishi mumkin, yoki o'sha muhabbatim borgan sari so'nib qolishi mumkin degan qo'rquvlar ham sabab kibrni hayotingizda birinchi o'ringa qo'yib qo'yasiz. Va ayol kishining yana bir energiyasini kamaytiradigan narsalar bu abort hisoblanadi. Afsuski, hozirgi kunda ko'p ayollarimiz shu amaliyotni bajarayotganliklari bois juda katta quvvat, juda katta energiya manbaidan ayrilib qolishar ekan. Sababi ayol kishiga nasl qoldirish, tug'ish inomi bilamizki, hamma ayollarga ham nasib qilmagan. Lekin bundan foydalanmaslik juda katta gunoh va juda katta ayol kishining energiyasini, quvvatini yo'qotishiga sabab bo'ladi. Shu sababli shu abort haqida yana bir bor o'ylab ko'ringlar. Abortdan keyin ayol kishi juda ham, ayniqsa kechki abortlar ayol kishining hayotini 5-6 yilga ko'p narsalarda kechikishiga olib kelar ekan. Ayol kishining yana bir energiyasini yo'q qiladigan unsurlardan biri bu tirikchilik, ro'zg'or deb pul topishga kirishib ketishi, biznes sohasida yoki bozorga chiqib ketishi yoki ertalabdan kechgacha qora mehnat qilib pul topib kelishi ayol kishini quvvatini olib qo'yar ekan va charchab kelgan ona hech qachon farzandlariga kulib boqa olmas ekan. Yaxshi gapira olmas ekan, chunki u ayoldan faqat charchaganlik, hayotdan to'yish, hayotda yashagisi kelmaslik energiyalar tarqalar ekan. Bu energiyalar sababli farzandlar ham ertaga o'z oilalarini qurishda yoki o'z oilalariga mehr berishda qiynalar ekan. Tasavvur qilishimiz kerak, farzandni bir ko'za, bo'sh ko'zadek. Farzandga biz nima bersak yoshligida, o'sha ko'zaga biz bergan ta'lim, biz bergan tarbiya, biz bergan mehr, muhabbat to'laverar ekan. Agar biz unga tahqirlashni bersak, biz unga kamsitilishni bersak, u ham atrofga shu ko'zani, ya'ni o'zini ichidagi borini sochar ekan. Bizda hayotimizda doim har xil tanlovlar, har xil imkoniyatlar bo'ladi. Ko'zani nima bilan to'ldirish faqat va faqat o'zimizga bog'liq.